Men bilaman u sen hamma videolaring kelishilgan. O'rtoqlaring bilan xalqqa aldab nima qilasan? Tasha haqni yetsa deri o'ynaymiz. Anchadan beri bunaqa rubrika bo'lgani yo'q bolalar. Negativlarga anchadan beri qaraganim yo'q. Shu negativni ham mineniyasini, fikrini eshitinglar bolalar, qani nima bo'ladi? Eshitgan tor. Eshitmiş tor. Eshitmiş tor. Demek şu. Kutamız ayında bolla. Hoş, ben düzen optu. Oyna vattık ya. Ben de yaz böyleydi. Çıktı. Bukchan rasmimizni o'tamiz. Buk. Kuch qaman. Negativni kutamiz endi bolalar, qaranglar. Nimaga bizga bunaqa yomon yuz bilan qarayotgan? Bilib olamiz hozir mana shu videoda. Sizga eng arzon hamyonbop yuz kerakmi? Unda Ballo yuz sizning xizmatingizda. Eng muhimi bizda ishonchli va tezkor. Murojaat uchun silkani videoni opisaniyasidan yoki kommentariyasidan topishingiz mumkin. Yuzingizni begona qilmasdan o'zimizdan xarid qiling. Alo, eshitilyaptimi? Eshitilyapti. Tinchlikmi aka? Nima siz kommentga kirib olib aytingmi nima yozib berganingizni? Yoki o'z bilasizmi yaxshi? Bilaman yaxshi. Xohlasangiz pastor qiling aka. Bilsangiz men pastor qilishim shart emas-ku. Nima siz bunaqa yozdingiz? Nima shu darajada yomon ko'rasizmi? Yomon ko'rishdamiz. Yashaydi. Men avval boshida aytdim sizga gapingizga asnovaniya keltirib beraman deb o'qiyman dedingizmi? Endi o'qiysizmi, o'qimaysizmi o'zingiz. Ikkinchidan sizni yana ko'rib qoldim-da, podpiskan tashlamaganman o'z sizga. Yemagan-da aka videolaringiz, ishonasizmi? Qattandir topib, ammo og'aynlaringiz bilan kelishib olib. Oy, sizda isbot dalil bormi? Shtoman isbot dalilda emas, men sizga ochiq oydin aytyapman-ku. Prosta aytyapmanman. Siz o'sha narsani isbot qilish uchun keldingiz shekilli, to'g'rimi? Xo'p, maqsadga o'tingda, maqsadga. Maqsad shunchaki normalni kontent ishlang. Aldamang, xalqqa aldab, yemagan videolaringiz chiqarib, kakti bu yoqdan bu yoqdan og'inlaringiz bilan kelishib olib, o'zicha to'planib, xalqqa aldab unaqa narsalar qilmang. Men buni unaqa nida o'rni gaplashyapsiz. Negativlar bilan shunaqa gaplashilinadi. Ha, negativlar bilan shunaqa gaplashiladi. Yo, siz ham kibrmisiz anu? Chunki ular klaviatura orqasidagi vandam deyiladi-da bizning tilda. Prosta yozishi biladi, boshqa hech narsa hech qilishmaydi. Ha, yo'q. Destro kerakmi sizga? Destro kerak. Bo'lmasa qanaqa destro xohlaysiz mendan? Qanaqa destro qila olasiz so'zi? Men любой destro qilaman. Sizga u без проблема, u unaqa. Qanaqa destro qila olasiz deb olib, как будто sar pastroq tushing, tashlab yuboring osmon qo'lingizda bo'lsa. Men osmon qo'limda deganim yo'q. Men o'zimni yo'lim kasallikda edi, o'zi azgina yo'linglarni topib ko'tarilib ketib qolsanglar, azgina kasallikda edi, bilasizmi? Voy, значит, siz meni kuzatib yurgan bilasiz-da, ha, ko'tarilib o'tganimni. Men sizlarga deyapman. Men sizni kuzatmayman. Xo'p, bizlarga mana ko'rmayman. YouTube'da short degan narsa bor, bilasizmi? Bilsam kerak. Ha, bilsangiz kerak, YouTubersiz u. O'shanimda ko'rib o'tirganimda bir chiqib qoldingiz-da, o'shangimda qaradim. Ha, bachkana gaplar yozishgan. Keyin men sal deskiroq qilib yozdim. To'g'ri, haqiqatga yaqinroq qilib yozdim. Bu gapingiz bilan men o'ynamayman deb o'ylayapsizmi? Yo'q, siz o'ynamaysiz deb o'ylamayapman. Siz botsiz deb o'ylayapman. Dakazat qilib bera olasizmi men botligimni? Lobby o'ynaymiz, ko'ramiz-da. Siz hayqovlayapsiz, men prekrasno tushunib o'tiribman. Siz men o'ylayman, hozir videoga ham olib o'tiribsiz, mana shu gaplashib o'tgan joyimizni keyin TikTokga qo'yib yuborasiz. Voy, men seni mendan hayqovlayman, sen kimsan men uchun? Men unaqa TikToker emasman. Men qanaqangidir odam emasman. Men prosta igrokman. Bo'ldi, men lyubitelman. O'yinni o'ynayman, bo'ldi, всё. Prosta o'ynayman, deysizlar qilaman, bo'ldi. Har doim mujik skazal, mujik del. Agar zo'r o'ynadingmi, gap so'z yo'q. Chichib qo'ydingmi, keyin bunaqa video qo'yish to'xtatasan. Sen menga kim bo'lasan? Shu to, men seni aytganingni qilsam.
ma uzun yo'limda ketavermayib yoqqa baqsan kirib qolsan nimaga komediya gullatib qo'yibsan de ammo yaxshi yozibdi san gullatib qo'yibsan i sen bunaqa man botga chiqaribsan o'zingni o'zing bu man o'ylashim bo'yicha san hype olasan man bu klaningni ko'tarish uchun ili qanaqadir niking ko'tarish uchun menga poxu una farqi yo'q davay ketdik o'ynamoqchimisan o'ynaymiz endi gap berishit men sen bilan o'ynayman gap so'z yo'q lekin qaras men senga kimman unaqa bunaqa deyishdan oldin rassam meni yozganimni ko'rib druzya tashlab keldingmi tagicha unaqa san kimsan unaqasan bunaqasan degan gaplaringni qilmagin mushuk bo'l o'yna bo'ldi chiqqandan keyin yutgin chiqqandan keyin men ko'rasan приветствовать qilaman sani bormi lobby voy jala Donator shunday insonni lobby yo'q. Bor kanishni hozir ochaman. Yebaj lobbyga san chaqiribsan, o'jalar. Pravilani eshit. Xo'sh. Bez lazerka, bez mufta, bez podkat. Bilasan-a? Bez podkat? Da. Podkat san qilasan. Men podkat qiladigan odam emasman. Davay, boshla ko'p gapirsan cho'ti. Voy jala, maydalashmang-ne. Gapingga yarasha ish qilgin, davay bitta ko'raylik demoqchi edim. Yebaj Team match, let's go! Yep. The blue team has scored for the first time! Как убил там полиция? Как? Кто будет ручно? Корос, ламбда. Пиздец. Пиздец, бля. Криса, юмон Криса, бля, я могу. Конечно. Ютуш, что нам лапнешь, мидер. Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Expired. Dead. Coach. Yanına karıyla Yekak Kımin Expired
Kut bile. Hidle na khu kontenerini hidle. Pizdes bile. Team leads with 30 seconds left. Lord, I'm actually good. Clear! My tan lines. Blue team victory. Barkur olabiliyor mu şu an? Accountingizni ishonchli tarzda sotmoqchimisiz yoki account sotib olmoqchimisiz? Unda silka videoni opisaniyasida yoki kommentariyasida bo'ladi. Hammalaringizni kutib qolaman. Ma'muja kirsali qilasan, bilan normalni bir otishsa bo'lmaydimi? Iloji yo'qmi otishni? Info berish yo'q, bilmayman. Bir shuni ham qo'shib qo'ymabman-da, qaragin. Qanaqa o'ynash kerak hozir? Normalni info berib o'ynadim. Lubboy joyni xohlagan joydan chiqib o'tsan. Только пикаться черезсенге. Короче, санда қала билан давленни қорады бу родамни. Короче, динна қуб берган учун дина. Кодингни сикиб қўяман, хуйсу сожала бу. Азгин одам бўлиб қол, ўзингдан кетма. Йўқ, қарагинда толк йўқ мана. Жала ўйнадингми, ўйнадинг бўлди жала, мужикдонман, юттинг. Хўп, нима дейишим керак? Қанақа яна нима кутасан? Сан жала нима мухлислик қилайми? Ока жоним, жоним окам қоришим керакми? Шунақа нарса кутасанми? Йўқ, қарагинда hozir davlenni bo'ldim san bilan dedim o'ynab. Вообще menga bu narsani keragi yo'q-da. Men qaragan shuncha odam bilan o'ynaganman, shunchasi. Sandaqa kirsan ko'rmaganman. Voy. I men bu yoqqa yana plus problema o'rtirosan. Nima? Pikatsa qo'lsan, unaq qo'lsan, flopping o'tishli do'san. Men o'tishim shunaqa. Zato info berib o'ynayapman men. Xo'p, men o'sha narsani qilmayman. Bo'ldi, xo'p. Xo'p, nima sakraysan unga menga? Yanib kelyapman. Va men senga kim sakradi? Sen sakradigan odam emas. Voy, komentda kim sakradi? Uni sen sakrash deb o'ylama. Men senga prosta gapirdim o'tdi. Sen gapni destva qilish uchun kelding. Vot, destva ko'rsatding. Bo'ldi, mujik. Yana qanaqa gap gapirishim kerak sen? Sen prosta besagonsan. Ishon, bala bo'ldi-yu, shu aytganimdek klaviatura orqasidagi manda. Men qaragan, voy, xoyet qilsa bo'ladi. Sen uni uzoqda turib olib, o'zingcha klaviaturani orqasida vanni unaqa gapli qilma, mujik bo'l. Yutdingmi? Yutding. Xo'p, men tanovman, yutqizdim. Mushik, chotki, krasavchik deyapman. Nima endi o'zingcha men bitta chiqol unijat qolsan. Unijat emas, bu safar bu senga dars bo'lsin, info berib o'ynash. Sen umuman bilin, krissan to'p bo'lmaydi kartadan. Boshim xotirmagan, pashol naxoy bo'lgan. Uy bala. Etom mani bo'lar, bular tushuntirish, shi problema. Tavba yo'q bila. Videoyimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta like'laringizni ayamaysizlar degan umiddaman. Kanalimizga yangi kelib turgan aka-ukalarimizga bo'lsa, shunday obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini ham bosib qo'yishni unutmanglar. Bu mening kanalimni rivojlanishiga katta hissasini qo'shadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sizlar bilan qisqa muddat ichida balu bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, sog' bo'linglar.